Assalomu alaykum, Turon bo'lyapti. Bugungi videoda men mikrofon выживание videosi olaman. Bu davomi bo'ladi, lekin boshida men to'g'risini aytaman, lekin hammasini qilganim ko'rsam qilibman. Shuncha qilganimni, nimalar qilganimni hozir aytib video olibman. Mana shu video yashadim kamida 49 kun. O'ynadim, video oldim, qarasam, video olish esimdan chiqib qoldi. Shundan keyin nima qilishni bilmadim, davomini olaymi, olmay deb o'yladim. Hammani davomini olay deb kirdim. Hozir kiraman. Hozir shaka qamishini ekib turaman. Bitta kam qilma. To'g'risini aytaman, bitta kam qilma. Shuning uchun oldindan turmayman. Davom olman. Shuncha joyni tikladim. Videoga zavq olma. Shuncha alam qildi. Nima qilishni bilmadim-da. Qildim. Bu qaytadan ololmayman dedim. Nega degan shuncha qildim, bir o'zim qildim. Lekin mana shu videoda 5ta like bo'lsa, keyingi qismini chiqaraman. Bugungi kunda hozir men mana shunday video 3ta video olaman. Ertaga ko'raman. Agar yaxshi chiqsa, yana davomini olaman. Bu safar bu ukamning uyi bo'ldi, menga uy quraman dedi. Mana dedim, mana shu bitta uyni o'zing yashaysan dedim. Hop dedim. O'zim mana shu uyni o'zim yasatgan edim. Ukam kelib menga bering, men mana shu uyda men yashay dedi. Yashayman dedi. Mayli dedim. Berdim. Yashayam. Kitobda yashayotganimni suratxona bo'lishini keyinchalik olmos topishga ishonchli 2-3 kunga ham yaqinlashib qoldim. Nega to'g'risida shuncha ovqatni o'zim yeyman degan savol bor. 40 to'g'risida bu qo'y go'shti. Avval biz mol go'shti bor. Şimdi go'shti. Maxluqlar paydo bo'lsa, qo'yaman. Hozir men o'zim haqida ma'lumot beraman. Minecraft shunga o'xshashlarni chiqaman. Minecraftni men birinchi yildan beri o'ynayman, kamida 3 yildan beri o'ynashim, 3 yil, 5 yil o'ynayman. To'g'risini aytaman, men eski Minecraftlarni o'ynaganman ko'proq. Yangi Minecraftlarni nima uchun o'ynamaganman, to'g'risini bilmaganman. Keyinchalik akam o'rgatgan, Rahmon aka emas, bir g'alabachi dadam tarafdan o'rgatgan menga. YouTube'dan ko'rib o'rgandim. Minecraft tortishni o'rgandim tagiga. Bor, katta puli tekin. Masalan, qancha 500 600 to'g'ri. Po'st bizga kerak. Nega deganda yaqinda bitta savdogar keladi. O'sha savdogarda mana shu sotaman. Hozir nima qilishni harakat qilib beraman. Hozir pauza qilaman. Mana shu fermani yaxshi qilaman. Bo'lmasa pauza qilib, pauzadan keyingisini ko'rishadi. Mana fermani tug'ilib bordim. Mana bitta lava bor. Lava bor edi. Video qildi, bu lava topib lavani olib mana shu qilib bitta yerga olib qo'shishimiz kerak bu. Chunki deganda mana ko'chaga sandiqlar yurishi hech kimga yoqmaydi, shuning uchun TikTok'lar mana buni qo'yaman. Bu hujjatlar mana qo'yib turaman. Kamera nechta bo'ldi? Bu navbat shakar qamish 80 bo'ldi. Bu o'tiribdi. Buni olaman. Hayron bo'lmanglar, sizlar yozib bu narsani mana bu mana bu to'shni olamiz. Olmoqchi edim. Bitta pochta solmasam bo'lmaydi degan topilsingan. Bu yerga qo'shib, unda ham kambag'al ko'rsatdi. Voy onam. Bu yerga sabr bo'lmaydi. Qolganiga blokidan solaman. Mana yerdan yana sekingina bajardi. Ana sigir, mana sigirdan bo'lishim kerak. Lekin bu kitob yashashimga 49ta balki 49ta bo'lgandir. Lekin meni hayolimda bunaqa emas. Endi skladni qayerga quramiz degan savol bor. Bu mana bu yozish yo'q. Mistak bor. Mistakni tashlash mumkin. To'g'ri aytganda men Minecraftni uncha ko'p o'ynamayman, lekin sizlar uchun lekin ko'proq men sizlar keyinchalik mana shu kunlarda chiqqan bo'sh chiqqan 3ta videoga agar obuna bo'lsa yaxshi edi. 3ta videoni o'sha kanalga ko'rib qo'yish mumkin. Bu ikkita 3ta video bittasi 9 yanvar va bittasi. Hamma sevgan, iltimos qilgan, ba'zi birovlar yomon ko'rgan, ba'zi birovga yoqadigan o'sha Free haqida video. Man shunchaki o'ynayman bu Free Fire'ni. Hali men ojayap, Xudo xohlasa, yaqinda yangi telefon olishim kerak. Yangi telefondan keyin do'stlarim Free Fire'ni suvdek ichib yuboraman. Nega hozir mana shu telefonda Free Fire ko'taradi, lekin yaxshi o'ynay olmayman. Bilmayman, bir paytda qo'tadi, undan chiqarib yuboradi. Shu bilan o'ynamayman, lekin ko'pchilik men mana bu telefon o'ynayman-ku deyishi mumkin degan. Ammo agar kim Free Fire o'ynaydigan bo'lsa, kommentariyga o'z aziz qolsa, hozirlar uchun hisoblar birga bir o'ynayman. Men sizni yuta olmasman, sen deb bitta postsan deganlar deyadiganlar bor bo'lsa kerakda. Kommentariyga o'tib ajrayib qolinglar, просто sizlar bilan birga bo'lib chiqaman. Hech to'g'riman, biladiganlar ko'rib hozir bu bitta bo'lmasa video pauza qilaman, keyingi videoda ko'rishamiz. Xayr.